Bazı silah üstüylerden bir kança canlı baba. Stur kotarıp çıkıp gittiler. Bizden kurul bir adam ki vardı. Şap koyayım. Bak kollarda stur var bana. Bana. Bir kamera bana. Burası mı? Bana. Opka vattılar bana. Siz tamam umumen bulamayayım mı? Abunesilerin tamam bulamayayım ve avtomobillerde savolimizga javob berasiz ve mecbursiz. Demekki biz sizlerden avtomobillerden video kıldık. Bunda janiba kelib javob berasiz. Shu gapingizga obunachilar shu gapini shuyda, shu bolani. Klient kechqurun soat 10 yarimdan keyin kelib servisda to'poloq qotdilar. Stullar bilan mashinani urmoqchi bo'lgan videolari ham bor. Misol shu videolar menga ham keldi-da, shu ochig'i. Bizning mulkimizga ular tajovuz qilib sindirmoqchi bo'lgan. Sizning brendimizga tosh otilishi nazarda tutib video ishlangan. Olib boraman salonga, hamma turgan mashinalarni tosh bo'ron qilaman. Brak mashinani sotib boshlab. Men ochiqali kommentariya kelib tushgandan keyin o'zimda ham shubhala paydo bo'lib qoldi-da, borgan sari. Men yomon narsani chetdan reklama qilib qo'ydim degan har xil fikrlar bo'lib qoldi. Qorasi, xitoy tilida gapirmaymiz, rus tilida gapiramiz. Rus tilida gapiryapsiz, bu tushunyapti. Boshlab, o'zingizlar brendingizlar mahsulotlari hammasi bitta zavodda chiqadi, deyshot, lekin Assalomu alaykum, Barakot uz YouTube kanali qadrli obunachilar, do'stlarimiz, ko'rganinglar, Jetur avtosaloniga kelganmiz. Bugun sizlarga nomingizlardan kelganman. Men ko'plab kommentariyalar kelgan, mana kommentariyalar ko'rsatishim mumkin. Bir qancha kommentariyalar, ya'ni hadovoy yomon, texnik tomondan muammolari bor, ya'ni elektrisiy tomondan muammolari bor. Bugun shularga sizlar bilan sizlarga nomingizlarni avtosalonda bir tortishuv, bellashuv qilamiz. Qani kiraylik-chi. Kim nima deya oladi? Qani avtomobilni himoya qila olishadimi yoki yo'qmi? Buni sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Qani ketdik. Kadrni uzmasdan yuraverasiz mobilografimiz. Men kirib kelaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hormela, hormela. Do'stim, sog'salomatmisiz? Tinchmi? Mikrofonlar bilan keldim. Hozir sizlarning ustingizdan bir qancha jalba bor. Mana, jalbalarni ko'rishingiz mumkin. Har xil yozishgan Jetur haqida asosan to'g'risini aytaman. Odamlar hatto vaqt topsharga shunaqa narsa yozishgan. Kim biladi sen? To'g'risi, men hozir ularning nomidan kelgan odamman. Men siz tomon umuman bo'la olmayman. Obunachilarning tomon bo'laman va avtomobillarni savollarga javob beryapman. Savolimizga javob berasiz va majbursiz. Demakki, biz sizlarga avtomobillardan video qildik. Bundan jalba kelib chiqdi va biz bunga oydinlik kiritishga majbur. Siz brendni yomonlamayman, brend yaxshilayman. Yo'q, brendni yomonlamayman, men obunachilarimni kirini ilgari suraman, ya'ni ko'ringlar. Hop, Jeturlardan savollar kelib tushgan hadovoy haqida. To'g'risini aytaman men sizga. To'g'ri, hadovoy O'zbekiston sharoitida chiqadigan mashinalarda balon kamdan kam holatda 45 qo'yiladi, ham 20 diska bilan chiqadi. Mashinaning diskasi 20, avtomobil diskasi og'ir, o'shani hisobiga Xitoydan bizga 45 dyumli diski keladi. 45 dyumli diskiz bizani mana bunaqa dang'ir dong'ir yo'llarga moslashmagan. Yevropa standartiga chiqqan mashina, Osiyo versiyasiga chiqqan mashina, mana bunda ko'rayotgan bo'lsangiz, O'zbekiston degan yozuvni ko'rishingiz mumkin. Maxsus O'zbekiston region uchun keladi mana. Ko'rayotgan bo'lsangiz. Bu narsa bizda maxsus chiqariladi. Baloni ham xuddi shunaqa tarzda yetib keladi. Qirbiy O'zbekistonligi uchun moslash, lekin bizani yo'llarimiz Xitoyliklar bu yaqinda kelib ketishdi. 6 kun davomida o'sha Namangan, Andijon, Farg'ona ko'rgan bo'lsa, jitur dunyo bo'ylab sayohatlar o'zligini, yo'lligini ko'rsatish maqsadida O'zbekistonliklar o'zligini olib yurdik mashinada. Buni endi baloni almashtirib berilish tarziga chiqdi. Sababi balon 45. Almashadi. Bemalol mana xolasiz joyda ko'rsataman. 45 dyumli diskka balon bilan anatta 55 dyumli diskka balonimiz bordi. Bitta ko'raylik, hadovoyini anaqasini tekshirib ko'ramiz. Olib chiqib beraman ikkalasini. Bu yoqdagi balonni mana buni ham ko'ring. 20 dyumli diskka baloni jo'zki bo'ladi. Sababi bizning yo'llarimiz o'zi yaxshimiz. Yo'llarimiz bunga javob bermayapti deymiz. Mana mana Ahmana mana Sergeli mana shahar. Yo'lini hozir ko'raylik bitta. Avtobuslar avtobusni olib ketyapti. Yangi avtobus taqir tuqur bo'lib ketyapti. Nimaga mana misol uchun avtobus? Mana O'zbekistonda chiqadigan avtobus taqir tuqur bo'lib ketyapti. Hadovichasi. Xitoydan keladigan ham shu ahvol. Mana hamma mana ham balonni qarang. Ko'ryapsizmi kattaligini? Ha, bu bunga balon taqilgan. O'zimizning mashinaga balon taqib qo'yganmiz sababi hadovoy jihatidan yumshoqroq yurish uchun mashina. Centradan yumshoq yuradi mashina. Bemalol. Javob beraverasiz shu gapingizga. Obunachilar shu gapini shuyda, shu balani. 55 dyumli balon taqili. Vashi mazaq yurasizlar. 50 taqsilar tegmaydi. 55 taqsilar tegish mumkin. O'sha hisobga ko'tartirib beradi mashinani. Anaqa temirani qo'yib. Servisinglar bor? Qilib berishadimi? Mana mana vulkanizatsiyamiz. Kelsa balon malon hammasini hal qilib berishadi. Servis. Balonlar ham turibdi har xil. Servislar haqida video qilganman. Tepaga joylab ketaman. Uni ham bir ko'rasizlar. Servisni ham. Ko'rdingizmi? O'zimizning mashinalarga daje almashtirib qo'yganmiz balon. Nimaga? Sabab bizning yo'llar zo'r emas. O'shaning hisobiga. Yo'lni hisobiga shunaqa muammolar kelib chiqyapti. Keyin yana bitta narsa. ZR Group'ma shunaqa bor edi. Biz Stefan Jihad Salon bilan hamkorlikda ishlayapmiz.
$300 mı, $350 ki xadoyu, çastını, polni qaytadan O'zbekistonning qasiga PDL-ga qilib yasab beriladi. 8 oy garantiya beradi. 8 oy. Vabshe yumshoq yuradi mashinalar. $350 atrofida. Atrofida O'zbekiston regioniga moslab berishi. Sochi jentrosiz, Malibu xadoyi qildirishyapti, Malibu'larni Mercedes xadoyi qildi-yu, hammasi bir-birinigini. Bu tushuni senga. Bu shunaqa narsa, O'zbekiston yo'llari yaxshi bo'lmaganligi uchun almashtirishdi. Xadoyi savolga menimcha boshqa javob. Xadoyni undaladilar. Xadoyni undaladilar. Xo'p, endi bizda hozir shunday muammo bo'lyapti ekanki. Bu to'g'risi bu haqida video ham jo'natishdi menga. Aligi elektronika tomonidan muammosi. Keling, uni ham ko'rsatamiz. Elektronika tomonidan muammosi. U bor bo'lgan, haqiqatda mana любой soha, любой mashinangizda kerak bo'lsa, brak chiqadi. Million, chunki bu zavod bir dona chiqarmaydi bundan, millionlab chiqaradi. Haqiqatan u klientda muammo bo'lgan, faqat o'tta ikkita tomonlama tushunmovchilik. Klient kechqurun soat 10 30 dan keyin kelib servisda to'polon qotdilar. Mashinani tushib beringlar deb. Videolarni ham chiqarib qo'ygan Instagramda, stulla bilan mashinani urmoqchi bo'lgan videolar ham bor. Misol uchun videolar menga ham keldi-da, ochig'i. Bizning mulkimizga ular tajovuz qilib sindirmoqchi bo'lgan. Ular tushuntirilgan, ertaga keling, 9 da keling, 1 soatda ishingiz bitadi degan. Qo'nmagan, soat 10 30 da qaysi usta kelib tutib beradi? Ish vaqti 8 da tugagandan keyin. Ular kun bo'yi nagruzkada ishlaydi-da bolalar. A xo'p dedik. Kelishdi. Skladda ochmaymiz sababi skladda bolalari janaqadan keladi. Yangi yo'ldan, uzoqdan keladigan bolalar-da. Ular kelmaydi hayotda kechqurun. Ertasi kuni kelib, soat ertalab 9 da keling desa, kechki payt soat 5 da kelyaptilar. Mayli deb 5 dan keyin 6 yarimga bitirib beradi. Video qilib chiqarib bering. Endi shu o'zlari tepasida turib, o'zlariga yangi blok ochib qo'yib berdik-da o'sha joyda. Bir kun, bir soatda bitdi ishlari. Bir kun ertasi kuni keldilar, bir soatda bitdi. O'zi ertaga vaqtda ham kelmadilar-yu, qilib berdik uzatib. Lekin e'tiyotimiz shu video qilib bering desa, yozdilar. Keyin men majburman o'zim gapirib chiqdim. Xohlamayaptilar videoga tushishi. Lekin mashinalar tuzaldi, haydab ketyaptilar-da, o'zi haydab yurganlar. Bu video bor hozir ijtimoiy tarmoq. Mana obunachilar ijtimoiy tarmoqda. Instagramga kirishadi. Men o'zim ana qilib tushuntirib, laboylarni sindirmoqchi bo'lgan tarzigacha chiqarib qo'yganman. Jiturus Instagramda bilasizlar, bizning rasmiy sahifamiz Jiturus bemalol kirsa bo'ladi. 431 ta obunachisi bor. Mana mana shu yerda hozir o'sha laboy sindirmoqchi bo'lib chiqqanlari bor edi. Mana menga jo'natilgan videolarni isboti, mana ko'ringlar. Isbot. Mana. Hurmatli obunachilar, elektromobil deb gapirganlar. Ba'zi bir mijozlarimiz tomonidan haqoratli so'zlarni ishlatgan holatda bizning brendimizga tosh otilishi nazarda tutib video ishlangan. Bu videoni bundan keyingi videomizda ko'rishingiz mumkin. Mash video? Mash video. Aynan. Jetu haqida. Elektronli motor deydilar bu yerda. Endi qarab turing mana. Mana qani. Mana. Stol ko'tarib chiqib ketdi hozir. Bizdan qurul bu yerdan kelyapti, ushlab qo'ygan. Qo'llarda stol bor mana. Bu yer kamera mana. Ko'rasizmi? Mana olib qo'yaptilar mana. Uraman deb qilib shuni ayta olamizki, SMS'larda ham misol uchun mana qarang. Bizana bu baribir bizana anaqamiz-ku. SMS'larda ham anaqas yozganlar-da, so'kib onasida ana qilib yozgan edi. Bolalar ayol kishi bo'lganlar uchun indamagan-da. Hop boraman salonga, hamma turgan mashinalarni tosh bo'ron qilaman. Brak mashinangizni sotib boshqa shunaqa deganlar, keyin qarayman. Kechqurun qoladi bu, ertasi kuni kelganda. Mana mana kechqurun tushib beramiz. Avtomobillar topshiribdi, mana orqada ko'rgan bo'lsangiz, lekin mijozimiz videoga tushib xohlamaganliklar uchun ular bilan birgalikda video qilmadik. Mana o'zlari ochib qo'yaroq. Muammolar bo'ladigan bo'lsa, bemalol o'zimizga tashrif. Ko'rdingizmi mana, plus nima? Rasmiy dealerdan mashina olsangiz, mashina brak chiqqan holatda ham besplatni almashtirib beriladi. Almashtirib beriladi. Obunachilar. Zapchastidan muammo yo'q. Bu savolga ham javob oldik degan umiddaman. Endi yana bitta narsa, hozir misol uchun Hadoyda aytdik, elektronikani aytdik. Multimediyasiga 5 yil garantiya bor, ko'ngilli to'qli qaytarish. Multimediyasiga 5 yil, do'stlar, kafolati bor. Xo'p, sizlarda servis xizmatlarida, boshqalarda nimalar bor? Ularni aytib o'tganmiz, hozir yana bir qator ta'kidlab aytib o'tamiz. Bu joyga videoni qo'yib ketamiz. Qachonki servis xizmatida qarang, asosiy detallar. Nimalar keladi? Qarang, servisga 5 yil garantiya bo'lsa, demak, shu savolga javob beraylik. Multimedia to'liq. Korobka qismi to'liq. Dvigatel qismi to'liq. Motor qismi 5 yil garantiya bor. Ko'ngilli to'qaydi. Hadoyga garantiya berilmaydi. Nimaga? Sababi Surxondaryoning yo'llarini o'zingiz ko'rsangiz, mashinani Mercedes ham to'qib qo'yadi. Xo'p, tushunarli. Endi qarang, zapchast tomonlama skladda mancha olganmiz siz bilan ham video. Alohida ham tepasiga ana videoning tepasini bossanglar chiqarib ketadi shu joyga. Kirib ko'rsanglar bo'ladi zapchast omborimizni. Mancha u yerga chiqishimiz shart emas. Albatta. Asosiy detallar, masalan, kuzov detallari, bamper detallar ko'pchilik kommentariyada yozishdi shuni. Bamper fari pastda 70% bor. Lekin hozir shunaqa ko'p bilmayman. Jiturda Matizda orqasida yetib olgan Jiturni, Jiturni urib o'tganlar ko'pdi. O'shalarning hisobiga zapchast bir xil paytda
mamlaka asosiy dedi fara maralarni bir payt o'zimiz yugurmaymiz. Ketma-ket kelyapti partiya. Ana klient yig'ilib ketyapti-da. Hozir ana mashina sotishdan ko'ra ko'z detallarni sotsangiz foydali bo'lib qolgan. Ko'proq payt. Shuna sujoyda yana bitta. Shuna qishda muammo yana ham ko'paydi. O'sha uchun hozir biz tur baroroq zakazni ko'paytirdik. Xitoyga o'zimizdan yonimizdan pul berib olib keltiramiz. Sababi bu narsa ko'payib ketdi. Hozir eng ko'p fara ketadi, bamfer so'rashyapti. Eng ko'p shu narsa orqadan yetyapti. Shunaqa oldi kamdan-kam bamf orqa baka o'ylari turibdi skladda tur. Mana orqada desam, mana yashu anaqalar kuzib ketdilar, mana yoni. Kecha bitta klient mana qanaqasini olib ketdi, mana qismini. Krilo deydimi? Krilo qismini. Shunaqa joylarni, mana joyini olib ketdilar. Bu joylari. Demak, demoqchisiz, undan muammo yo'q. Hozir endi noboda, agar endi baribir texnika sotib, masalan, bu video chiqqandan keyin bir oydan keyin ko'radimi, qishda ko'ralarmi, bilmaymiz-ku bu video. Hozir sentyabr, noyabrda olib, oktyabrda olayotgan bo'lsam, 24-oktyabrda olayotgan bo'lsak, o'sha bir qishda ko'rishayotgan bo'lsa, shu paytda ehtiyotsiz muammolar bo'lib qolishi mumkin, sababi tez sotilib ketyapti. Xitoy yo'l yomon bo'lgandan keyin olib kelish qiyinroq. O'shaning hisobiga ham 14-15 kunda zapchasiga yetkazib beradi. Keladi shunday. Xalqda bitta qo'rquv bo'layaptiki, mana misol uchun sizning xabaringiz bor bu narsadan, avtomobil sohasidasiz. Bilsangiz bizga hali Damaslar kirgan, Xitoy Damas, Xitoy Labolar kirgan. To'g'risi kommentariyada ko'pchilik shu narsani so'rayaptiki, menda shu narsalar kirdi. Mana qani o'sha mashinalar degan fikr bo'layapti-da ochig'i. Xitoyga changan degan mashinalari bir trendga chiqdi. Changan ham bas, undan ham oldingisi bor, nomi bir narsa edi uni hozir. Men changanni ko'p eshitganman, shunaqa bir bo'lib yaxshimiz, undan o'zimizdan Damas. Qarang. Xitoyda misol uchun mana mana shu mashina 18 mingdan oshiroq turadi. 18,5 mingda turadi. 18,5 mingga bizda nima 10x bormi? Nima deb o'ylaysiz? 10x yaxshimi, shu yaxshimi? Shu agar narxini rastamoshga, utilizatsiya, soliqlarni olib tashlasa, biz normalni davlatga soliq to'laymiz. Ularni olib tashlasak, tan narxi ikkalasini qo'yamiz, qaysi biri yaxshi? Albatta. Komfort bo'yicha bu yaxshi. Masalan, Xitoyda 18,5 mingga mashinani olsangiz-da, endi O'zbekistonga olib kelganingiz bilan baribir 24 minglardan oshadi. Bizda endi 5 yil garantiya bergan uchun ustiga bizdan 2 ming dollar foydamiz bo'ladi bunga. Lekin 5 yil bizga ko'ngillar turib beriladi. Shu tarafi ham bor. Ertaga misol uchun biz minusga ishlab qo'ygan joyimiz bo'ladi, shunda defekt chiqsa. Xo'p, qarang. Endi ham oylik bor, xodimlar oyligi bor, naloglar bor, undan tashqari etilmaydigan qancha-qancha soliq to'lanadi. Endi o'yling. Komfort bo'yicha qaysi biri yaxshi misol uchun 12 bu tarafi. Endi agar Xitoy yomon deydigan bo'lsa, davayti ana 60 millik, 70 millik tan narxli mashinalarni olaylik, solishtiramiz misol uchun. Zikr zikrlar deydi. Zikrni solishtiraylik, Livanni solishtiraylik, misol uchun qimmat modellarni solishtiraylik. O'shani narxida bizani Traverse qo'yaylik, Livanni L9 ni qo'yaylik, qaysi biri zo'r? Ya albatta. Sifat jihatidan solishtiraylik. Agar misol uchun Xitoy yomon deydi. Mana nazarimda 5 yil ichida Xitoy dunyo bozorida birinchi o'ringa chiqadi. Avtomobillar hozir 3-chi o'rinda. Germaniyadan keyin 3-chi o'rinda turibdi. Birinchi o'ringa chiqadi. 5 yil ichida ko'rasiz. Demakki biz bu mashinalarga ishonamiz. Bekordan bekorga Mercedes BYD dan zaryad anaqasini olmayapti. Batareykalarni. Batareyka olyapti. Ana. Tesla bekordan-bekor BYD'dan olmayapti. Mercedes bekordan-bekorga hozir A-class Xitoyda yig'ilmayapti. Shuna. Mercedes ham bekordan-bekor Germaniya ham biladi bu narsa Xitoyga kechini. Ishonsanglar bo'laveradi do'stlar. To'g'risi men ochiqali kommentariya kelib tushgandan keyin o'zimda ham shubhalar paydo bo'lib qoldi-da borgan sari. Men yomon narsalarni chetda reklama qilib qo'ydim degan har xil fikrlar bo'lib qoldi. Endi mana bu avtodoktor degan anaqa bor, bloger bor. Zo'r o'zlaridan zo'r kasb mutaxassislari. Qarang, bitta taraf ularda ham biz bir xil payt yaxshi chiqmay qolganmiz, lekin shu narsadan bitta ochiq oydan aytib o'tib ketishim kerak. Jitur dashingga mana yomonlar chiqqanlar mana bu videoda. Qo'limdagi armatura. Armatura. Bu Jitur. Ikkala uni ham yangi olgandan keyin remontga tiqish kerak. Eshiting. Shunaqa deydi. Beton yorilib ketadi. A buni hadoyiga remontga tiqib olsa, tarpetkalar yorilib ketadi. Xo'p, qarang, tarpetkalar yorilib ketadi-da, qarang. Bu Jitur, a? Dashing. Dashing. Ungacha armaturani nima remontla qilsa bo'ladi? Betondan tashqari yostiramiz. Qarang. Ko'rasizmi mashinani? Mana tamg'ani ko'rdingizmi? Xo'p. Armaturani nima remontla qilsa bo'ladi? Betondan tashqari yostiramiz. Qarang. Tamg'ani ko'ryapsizlar mana. Mashinani qarang. Mana bitta tamg'a bor. Nima degani o'shunda? Xo'p, buni ham ko'pchilik tushunmayapti. Mana mana shunaqa turdagi Jiturlarni 2000 dollar arzoniga olasizlar. Sochi 31,5 ming bo'lsa 28 mingga topasizlar buni. Yana bitta tarafi qarang, tamg'asini ko'rdinglar. Bunda tamg'a yo'q. O'zbekiston region. Yana bitta qarafi. Orqasini qaraymiz. Ko'rasizlar, Xitoycha yozuvlarini. Xitoycha yozuvlarini. Buni qarang endi. Bu Osiyo versiyasi, ko'rasizmi?
Ham bu faqat Xitoy tilida bo'ladi. Menyu interfeysi rus tili bo'lmaydi, navigator ishlamaydi. A bunda navigator ham ishlaydi, rus tilisi ham bo'ladi, galsovi upravleniya ham rus tilida ishlaydi. Demakki, bu rasmiy dillar. Mana qara, rasmiy dillar. Hozir Bunyod anaqa Muhammadov bir mana. Shunda galsovi upravleniya ham bitta bo'lsang, o'tiring, o'tiring. Slushay vas. Otkroy okno. Ko'rasizmi? Rus tilini tushunadi mashina. Oynani yoptiring. Qorasi, xitoy tilida gapirmaymiz, rus tilida gapiramiz. Rus tilida gapiryapmiz, bu tushunyapti. Mana odamlar nimaga shu narsani boshda hozir hamma shu tushunib bo'yapti bu narsani. Chunki boshda o'zingizlar brendlar maqtavasizlar, hammasi bitta zavodda chiqadi deyshot. Lekin misol mana oddiy iPhone ha, misol uchun mana maniki 3 ta aragi. LLA bor, Z bor, KH bor, koreyskiy versiyasi bor. Misol uchun Koreyaga mana bunaqa narsalar kerak emasdi. Xuddi shunaqa bizga moslashtirib chiqaradi buni. Bu bor narsa. O'zimizni. O'zimizdan regionga misol uchun Amerikaga boshqacha chiqaradi. Qanaqa misol uchun Zook chiqadi unda. A Koreyada Zook chiqmaydi. Shunaqa funksiyalarda o'zgarish bor. Xuddi shunaqa G-Turda ham shunaqa funksiyalarda o'zgarishlar bo'ladi. O'zgarishlari bor. Diskasi ham boshqacha bo'ladi ularnikini. Diskasida ham farqi bor. Shuning uchun rasmiy tillar hozir faqat eng full komplektasidan eng hadoviy eng zo'rlarini olib kelamiz. Olib keladi. Hozir narxnavo olamiz. Yana bitta tarafi, agar hadi boyitdim, aksiya qilganmiz, bemalol kelsa, avtosalon anaqamiz nima deydi? Avtoservis xizmatimiz o'zida hadoyini yumshoq berishyapti. Shunaqa avtodoktor reklama qotganda yumshoq qilib, hadoyini anaqa qilib berishyapti. Perizerka qilib berishyapti. Sanib yurgan moslashtirib berishyapti. Tushunarli. Menimcha ma'lumotlar to'liq bo'ldi. Bundan keyingi kommentariyalar, iliq kommentariyalar bo'ladi degan. Savollar bo'lsa bemalol yozib qo'yursiz. Savollar bo'lsa pastdagi raqamlarga ham aloqaga chiqishinglar mumkin. Bilim darajasi savol beramiz, javob beramiz. Javob berishadi va avtomobillarni hozirgi kundagi skidka narxlarda xarid qilishinglar mumkin bo'ladi. Yana bitta narsa aytib o'ting. Halol narsa savdo yo'lga qo'yilgan. Albatta bu bo'yicha aloqada video ham bor, bu yerda chiqadi, ko'rsanglar. Halol narsa savdoni ham yo'lga qo'ydik. Qanaqa bo'ladi? Avtomobillar tanda narxidan kelib chiqqan holatda 20% dan 70% gacha boshlanish to'lov 12 oydan 36 oygacha foiz anaqa ana nima deydi penyasiz variant qilib to'lash ham yo'lga qo'ydik. Ya'ni o'sha islom shariatiga muvofiq halol narsa savdoni tushadigan variant. Men o'zim bu narsadan juda ham xursandman. Banklarni aralashuvsiz, olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, penyalarsiz, avtosalon bilan birgalikda shartnoma tuzib qilasizlar. Bemalol barakot uzun nomlardan chiqsanglar, xudo xohlasa chiroyli qilib bonuslarni qilib beramiz. Qilib beraveradi. Sizga ham katta rahmat endi. Charchamay. Nito kayfiyatda kirganim uchun to'g'ri tushunasiz bu narsani. Bu narsa zo'r, sababi odamlar bilishi kerakda bu narsani. Bilmasa mana shunaqa yomon fikrga ketadi. Misol uchun eng qiziq shunaqa yomon fikr bildirayotgan bitta kirsangiz 13-14 yoshli bolalarda velosiped minib yuradigan bolalar yomonlar hali o'tirib ham ko'rmaganda mashinaga. Misol uchun kimdir mana bitta mana hozir chiqamanda Mercedes yomon mashina bitta video qoldi. Mana hamma joyda trend bo'lamanda. Keyin haydamagan odam shu fikrga boradi. Haydagan odam aralashmaydi u narsaga. Mercedes unaqaligini biladi-ku. Xuddi shunaqa narsa-da. Shunaqa. Katta rahmat do'stlar. Salomat bo'linglar, charchamanglar. Sizlar ham salomat bo'lasizlar do'stlar. Kuzatishda davom etinglar.